Özbek dilim. Birinci ders. Selam. Aleysen. Yaxşı, rahmat. Özünüzce. Men ham yaxşıman. Özbek dilida. İnsanın hal ahvalını sorar için qalaysan sözü kullanır. Yani biz qalay sözüge san qoşumçasını qoşamız. Cevap veriş için yaxşı ya ki yomon sözlerini kullanabiliriz. Bundan taşqari yaxşıman ya ki yomonman sözlerini kullanabiliriz. Bunun için biz yaxşı sözüge man qoşumçasını qoşamız. Yoki yomon so'ziga man qoşumçasını qoşamız. İkinci dialog. Salom. Mening ismim Anvar. Mening ismim Aziza. Tanishganimdan juda xursandman. Men ham tanishganimdan juda xursandman. Biz o'zimizni tanishtirish uchun mening ismim deb aytamiz. Men so'ziga ning qo'shimchasi qo'shiladi. Ning qo'shimchasi kelishik qo'shimchalarining biri bo'lib sanaladi. Ya'ni O'zbek tilida 6 dona kelishiklar bor. Ularga biz bosh kelishik, qaratqich kelishik, tushum kelishik, jo'nalish kelishik, o'rin kelishigi va chiqish kelishigini yotqizamiz. Bosh kelishigi qo'shimchasiz bo'lib keladi. Qaratqich kelishigining ning qo'shimchasi bor. Tushum kelishigining ni qo'shimchasi bor. Jo'nalish kelishigida ga, ka, qa qo'shimchalari, o'rin kelishigida da qo'shimchasi va chiqish kelishigida dan qo'shimchasi bor. Bugungi mavzuyimiz qaratqich kelishigi. Qaratqich kelishigi qaratish yo'li bilan aniqlanib kelib, kishi yoki narsalarning kimga yoki nimaga qarashli ekanligini ko'rsatuvchi so'z shakli bo'lib hisoblanadi. Qaratqich kelishigining ning qo'shimchasi bor. Masalan, mening ismim Aziza so'z birikmasida mening so'zi qaratqich kelishigining qo'shimchasini olgan. Yoki mening kitobim so'z birikmasida mening ning qo'shimchasini olgan. Mening daftarim so'zida mening so'zi ning qo'shimchasini olgan.